3 bu fx teng 1 taksim sinus derecesi 6x koşu kosinus 6 derecede x funksiyonun kıymetleri sahasını topin. Bu funksiyonun kıymetleri sahasını topuşu için biz quyidagi formuladan faydalanamız. A plus b'nin kubu teng a kub plus b kub minus plus 3ab a plus b. Bu formuladan faydalanamız. Birden a kub plus b kubunu topadigan bo'lsak a kub plus b kub teng bo'ladi. Mana bu xatni chap tomonga o'tkazamiz. A plus b'nin kubu minus 3ab a plus b. Mana bu formulani hosil qilamiz. Biz shu formuladan foydalanamiz. Bu yerda dastlab mahrajini o'zini ko'raylik. Mahrajini biz quyidagicha yozishimiz mumkin. 6 darajada x sinus 6 darajada x bu sinus kvadrat x ning kubi deb yozishimiz mumkin. Plus kosinus 6 darajada x uni kosinus kvadrat x ning kubi deb yozamiz. Mana chap tomoni o'xshayapti. A kub b kub. A kub a ning o'rnida sinus kvadrat, b ning o'rnida kosinus kvadrat kelyapti. Va o'ng tomonini ham a va b larni sinus kvadrat va kosinus kvadratga almashtirib yozamiz. Bu holda sinus kvadrat x qo'shib kosinus kvadrat x minus 3 sinus kvadrat x kosinus kvadrat x sinus kvadrat x qo'shib kosinus kvadrat x. Mana bu tengini hosil qilamiz. Mana bu yerda kubi 3 darajada sinus kvadrat qo'shib kosinus kvadrat 1 ga teng. Mana bu qarshisi ham 1 ga teng. Bu holda o'ng tomon quyidagicha soddaroq ko'rinishda yozish mumkin. 1 minus 3 sinus kvadrat x kosinus kvadrat x. Buni ham quyidagicha shakl almashtiramiz. 1 minus 3 taqsim 4 2 sinus x ko'paytirib kosinus x ning kvadrati. 2 ning kvadrati 4. Mana bu yerda 2 ning kvadrati 4 yozamiz. Bu ham teng 1 minus 3 taqsim 4. Bu sinus 2x ga teng qolsin ichi. Ning kvadrati bo'lganligi sababli yerda kvadratini yozamiz. Shunday qilib mahraj mana bu ifodaga teng ekan. Endi bizga ma'lum sinus kvadrat 2x 0 bilan 1 orasida. Uni minus 3 taqsim 4 ga ko'paytirsak, quyidagi tengsizlikni hosil qilamiz. Sinus kvadrat 2x minus 3 taqsim 4. Hop, endi 1 ni qo'shsak, tengsizlikni hamma tomonlariga bu yerda 1, bu yerda 1, bu yerda 1 minus 3 taqsim 4 sinus kvadrat 2x yana 1 taqsim 4 hosil bo'ladi. Ana endi mahraj shunday qilib mahraj mana bu ifoda 1 taqsim 4 va 1 orasida ekan. Endi bu yerda mahraj bo'lganligi sababli buni teskarisini olamiz. Teskarisini olsak biz quyidagi tengsizlikni hosil qilamiz. 1 chi yoki teng 1 taqsim 1 minus 3 taqsim 4 sinus kvadrat 2x yoki teng 1 taqsim 4 ni teskarisi 4 bo'ladi. Demak mana bu ifoda 1 va 4 orasida ekan. Bu yerda 1 ga ham teng bo'la oladi, 4 ga ham teng bo'la oladi. Chunki sinus kvadrat bu yerda 0 ga ham teng bo'la oladi, 1 ga ham teng bo'la oladi. Demak berilgan funksiyaning qiymatlari sohasi 1 dan 4 gacha. Shunday qilib javob 1 dan 4 gacha.